Assalomu alaykum do'stlar, Forest kanaliga xush kelibsizlar. Xo'sh akalar, bugungi roligimizda Among Us o'yinini o'ynab, maza qilib tomoshaga harakat qilamiz. Video boshlanishidan oldin barcha muammo problemani unutib olib, videoni maza qilib ko'rib dam olamiz. Qani xo'sh akalar, hozir bu o'yinni qisqacha tushuntirib o'tib ketsam, bu o'yinni biladiganlar bor, bilmaydiganlar bor. Bu o'yinda 15 ta odam bo'ladi. Shuni 3 tasi echki bo'ladi. Imposter. Kajol bo'ladi. Ana shu 3 tasi qolgan 12 ta odamni chiqarib yuborish kerak. Chiqarib yuborishmasa, oddiy mini житель bo'ladi-yu, injenerlar yutadi. Shunday qilib, imposter bo'lsang, yutishing kerak. Ana injener bo'lsang ham yutishing kerakda, missiyani bajarishing kerak. Injener bo'lsang, bu yoqdan bu yoqqa o'tib yursan, imposterlar har xil narsalarni buzib, seni o'ldirib beradi. Hozir sizlarga qisqacha tushuntirib o'tib ketdim mana. Hozir men mana член ekipaji ikki dona предатель bor deyapti, ikkita. Uchta bo'lishi kerak edi. 11 ta odam, 12 ta odamda bosdilarmi bilmadim. Hozir tepada xarita bor, bosamiz va задание bajargani kelamiz. Oppa. Mana shu yerga qo'yay, loy. Voy, so'yib ketishmasin. Imposter bo'lmasang bularda yurish xato. Qani tosh otamiz. Qani qani hammasi otib задание bajarish kerak. Tepada задание bajarsak, заданиеdan ham yutsak bo'ladi. Mana bittasi oldi, hozir ovoz berish ketadi. Men boshida skip skip degan bo'lardim. Hozir kim o'ldirganini hech kim bilmaydi. 3 ta odam chiqib ketibdi. Voy. Bu xer bo'y. Medvay. Kim edi u? Bay. Kim aytishyapti bular? Med Medvay. Men tushunmadim, skip qilaman. Yes. It's Ana shunaqa o'yin bu. Qani. Ovoz berish jarayonidan hozir bitta odam tepib yuborishadi. Agar skip qilishsa, hamma skip qildi. Loy. Bilgandim. Videoga like bosish esingizdan chiqmasin. Tepada, mana bu yerdagi заданиеni bajarayotganman. Otamiz, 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 otamiz. Bo'ldi, bajarildim. Yaxshi. Endi adminda задание bor ekan. Adminni bajarib yuboramiz. Admin, ha, bo'ldi. Kartami nimadir o'tirish kerak. El sekin yaxshi bittada o'tdi. Oldin bittada o'tmasdi. Ha, bo'ldi, tepada chiqaryapti. Связь, aloqa. Aloqada nima задание bor? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Mana buni bosamiz, скачать. Hozir tez o'tib bo'ladi, keyin naryoqlardan ham задание bajarishimiz kerak. Qani, qani. Naryoqda bittasi o'libdi, o'libdi, o'libdi. Men Kim edi? Kim edi oldin o'tib ketgan? Nikiga, Nikiga san. Havorang edi shekilli. Fr Fr iz e live. Fr iz e v e v e Pink I Z E Y L I V E. Mana shu bola eshak Kazyol. Fr I Z E Y E. Juda o'zgarib ketdi. Oldin boshqacha edi. Bu o'yin hozir ham yaxshi, menga yoqadi. Nimaga ana unga berding? Crazy Live edi. Voy. Hozir imposter bo'lmasa, один предатель. Yo'q, молодец. Mana shu Crazy Live bo'lishi kerak keyingisi. Kochi. Hozir mana shu o'ldirib ketadi bizni. Mana shu yerda Malasi. Bittada bajarib qo'ydik. Bo'ldi mana shunaqa. Qani menda yana qaysi adminda zadание qoldi, keyin Frezi Live yonimdan o'tib ketdi-da, men ko'rdim. Voy, hozir meni mana shu o'ldirib yuborsa, yomon ham qiladi-de. Alamamchi yomon qiladi. Qani, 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 qani. O'tib bo'ldingmi? Men bu maska taqib olgan menga qaranglar, mafiyalarga o'xshab yuribman. Bo'ladi, bo'ladi. Riski bitta zadание qolibdi. Biz ham bir itki bo'lmaymizmi? Imposter degandek. Hammani chopib. Nega meni omadim kelmadi? Frezi Liven turishiga qaranglar. Eshak. Yolg'ondan turishini qaranglar, aldab. Mana bittasi fishk qilib. Nimaga bular zadание bajarishmayapti? Zadание bilan ham yutib ketsa bo'ladi. Voy eshaklari. Mana shu qayerdan keldi hozir? Do'st degan. Победа, молодец. Yordik. White is игра. Ha, bo'ldi, bo'ldi, tushundim, tushundim. Qani qaysini olsak olamiz ekan? Bular qimmat juda. Nima olamiz, bolalar? Qani, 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 qani. Menga yo'qmadi bu yerdagilar. Nikimizga yo'q, endi nima qilib tashlashibdi bu yerni? Voy, bu nimalar bor bu yerda bilmadim. Voy, oldin mana shularni sotib olib o'ynardim. Eh, mayli, turaversin. Mana bu yerda bittasi bor. Mana shu normalni. Men nima olib bo'lmayapti? Ha, oldim shekilli. Bo'ldi, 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 oldim. Qani ketdik. Bu nima? Ha, bo'ldi, bo'ldi, kirdi. Qani kiray. Voy, bizga qanaqa ranglarni berib qo'ydi. Sariq. Sariq chiroyli. Voy, bu mana buni ham sotib olibman. Voy, loy bo'ldik. Ya mana. Eshaklar. Biz o'zimizni begunoh qilib ko'rsatamiz. Iltimos, iltimos, imposterni ber. Bo'lmabdi bu o'yin. Член экипажа два предатель deb. O. Men doktorman shekilli. Ha, orqa. Ha, mana shu, mana shu bo'lib. Qayerga ketyapsan? Laboratoriyaga kir. Nima qilamiz teleskop yonida? Voy eshak. Og'zingga oyog'im. Bo'ldi. Maraz ekan bular. Chiqamiz. Boshidan kiramiz. Opa. Mana shunga qo'shaylik. Meni qo'sh, meni qo'sh. Yana menga qanaqa ranglarni beryapti? Men o'zimni ko'k, ko'k bo'lib olamiz. G'alati rangda ko'k. Hop, bo'ldi, bo'ldi. Biz mana shuni kiyib olamiz. Kiyim kiymaymiz. Mana shu. Bo'ldi, bizdan hech kim shubha qilmasa kerak, menimcha. Bo'ldi. Ketdik, yordik akalar. Qani, qani, qani. Nima deyapti? Voy vo, nima bo'lyapti? Tog'alar. Nikinga oyog'im qanaqa? Voy vo, nikini Rabbit. Nima? Nikini katta qilib olish moda bo'lganmi hozir? Like bosib kanalga obuna bo'la iz oylar. Ana yozib yubordim. Mana u yoqda nima bu qayerdan? Ne ranglarim o'zgarib? Voy loy bo'ldi. Qanaqa rang bu? Men unaqa bo'lib bug bo'lyapti bilmadim. Tun. Ha bo'ldi. Chichib yuborishdi yana. Injener Vasrol injener Nikinga sani. No, voy sitafor. Sitafor, sitafor. Xarita ham bosilmayapti-yu. Birinchi Orjiniga boraveraylik. Ya? Nima bo'ldi hozir bu eshaklar? Nima qilyapti men tushunmadim lekin. Qani bitta, iltimos. Qani, iltimos sendan. Bitta ber, bitta. Bitta bularga ko'rsataydi o'zim o'ynashni. Bola hozir o'ynolmayapti-da. Bo'ldi. Biz mana shu yerda mafiya. Basharangga oyog'im og'zingga ot deb ko'r. Qora rangni olib olishibdi mendan, qoravoyni. Qora rangni olib olishgan bo'lsa biz mana shunaqa olamiz. Kiyim kiyamiz endi. Politsiya bo'lib olamiz, politsiya, politsiya. Mana shu loy bilan yo'q bo'ldi. Mazalarni qochiramiz. Bo'ldi mana shu rang. Tixa. Deydi boshlanadi shu bilan. Qani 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 qani. Sizlarga video yoqsa like bosinglar. Like qancha like to'plasa mana shu shuncha davom etadi-da. Qani chain ekipaji. Jonga tegdi bu. Marrasi ham chelin ekipajini berib. Oppa, bratish. Bo'ldi, marrasi bizni hozir o'ldirsin. Ha, bo'ldi. O'zi o'ldirdi mana shu qizilni. Kajol ekan u. Red. Ha, red, red. Battar bo'l, battar bo'l. O'lganing yaxshi bu kuningdan, battar bo'l, battar bo'l. Qani endi. Endi tushunib, bitta berib yuboramiz-da. Mana shunga kiramiz. Qani. Qarangiz, qarangizlar, endi biz imposter bo'lamiz. Qora rangni menga ber. Ha, bo'ldi endi. Endi qaranglar. Shunda ham bersa, bermasa chichib yuborishibdi. Mana shu yerda biz mafiyalarga o'xshab turamiz. Chin, seryozni. Tun, tun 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 tun. Qani boshlaning loy. Boshlan. Kim o'tmena qildi? Hey deb. Qarab turadi. Yetdim. Серьезно turyaptimi? Eshaki, menga o'xshamoqchi bo'ldingmi? Sekin u yoqdan bu yoqqa o'tib, injener bo'lsak, задание bajarib yuraveramiz. Agarda imposter bo'lsak, hammani shopilib tashlaymiz. Qani, qani. Qani, qani. Qani boshdan. Iltimos. Endi akalar, bitta anavi ko'ringlar mendan. Hammasini yoraman. Shuning uchun серьезный skin olib olib, серьезный turish kerak mana shu yerda. Forest, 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 Forest. Basharangga oyog'im. Xo'sh akalar, bugunga yetar. Videom sizlarga yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosish esinglardan chiqmasin. Sizlar bilan har doimgidek Forest bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'ling.